mana adin ekspert yana kuchayyapti kimni qarasangiz shu telefonda gapirib yotibmiz o'zi aslida kimni qarasangiz shu o'ynaydigan bo'lib bu qoladi buni bilishim bo'yicha paynet orqali to'lovlar to'lovlarbi o'ynagan shunaqa paynetchilar insofsiz vijdonsiz haromxo'r paynetchilar eshitib olsanlar sanlar topayotgan puling hammasi harom agar bundan qaytmaydigan bo'lsang shu haromdan yegan boling qumor bilan o'zingni ham yutqizadi ko'rasan ish ham bo'ladi mana shu narsa uyingni ham yutqizadi nimaga san qumorga pul o'tkazishga yordam beryapsan paynetilar bolang borku san shundan pul topib olib kelib yedirasanmi bolang uyingni firmeyni do'kaningni kompyuteringgacha yutqizadi qumordan ko'rasan juha katta bo'lsinda shunaqangi haromxo'l razillar yoki yani qaysidir o'rtog'iga qaysi programmani tortib olsam qumor o'ynayman desa shuni bunaqa qilib tushuntirib bunaqa qilib tortib olasan bunaqa qilib установвить qilasan deb o'rgatgan bir aqlsiz fahmsiz bir razil bolalar odam insonlarga yomonlikka yordam bermaydi musulmon shaxs musulmon unaqa bo'lmaydi musulmon din shu ha bugun musulmonbas shaxslar nima qilsak man besh milliard dollar pulim bo'larkan nima qilsam yetti milliard pulim bo'larkan nima qilsam o'n mingta odam ishlatarkanman deb yurganda de, bugun biz nima qilib yuribmiz bugun musvayni qana ushlaydi deb yuribmiz biz oddiy dinida nolavoy biladigan masalani bilmay yuribmiz biz namozda qanaqa ayaq qiladi nima qiladi shu masalada musulmonlar tortishib yotibdi a o'shanaqangi bizni vaqtimizni o'shanga sarflamaydigan qilib нормальный bo'lib hizbut bo'may vahobiy bo'may siriyaga ketaman deb o'lmay deb shunaqa qilib yurmasa biz shu narsalarga vaqtimizni sarflamaymiz biz chunki bu masalani gapirmasa ham bo'lmayapti chunki dini amallarda juda ko'p ixtiloflarga sabab bo'lyapti ochiqchasi besh mahal namozni sunnatni o'qimaydiganlar chiqyapti kirib imomga iqtido qilmasdan o'zi alohida o'qiydiganlar chiqyapti bugun indamasa ertaga unga bitta qo'shiladi ikkita bo'ladi uchta bo'ladi nima bo'ladi oxiri holimiz nima bo'ladi